Ne işlediğinizde ki jurnalist misiniz? Jurnalist kim? Jurnalist bu, onlayı akbarat vasıtası da, şartlama asası da faaliyet üretilen kadın, doğru mu? Ben hayal getirdiğim bu sen bloggersen, sen de doğru akbarat biri yapsan, o gün hakkında, lakin benim hemen derdim bu. Bloggerge, sen halis, yok ki nahalis akbarat birdin, yok ki birmedin, yalan akbarat takatin takatmadın mı? Yalan olmaz mı? Tekşirmeye akbarat takatin takatmadın diye, pretenziyonu hiç kim kullanmadı. Çünkü bloggerda söz erkinliğinden faydalanıp her kanaka malumat yazış mümkün eğer kanunçilikde taqiqlangan axborotda tashqari. Yo'qlar ko'tarilib boshladi, taklif shunday bo'ldi. Bu davlat mukofotigacha hatto muhtaram prezidentimiz bu masalaga aralashdi. Baholarga aralashmasligi mumkin edi-ku. Nima uchun ko'tarilyapti degan savolga o'sha mutasaddi tashkilotlar, o'sha mutasaddi tashkilotlarning axborot xizmatlari javob bersin edi. Akhbarat hizmetleri bugün oşa hakimdi maddohiga aylanyapti. Umuman bir-biriga uzviylik yok. 30 sentyabr kuni men yo'lda yomonligi, oşa yerda axlatxona tashkil bo'lganligini shahar hokimligini messengeriga tashlab berdim. Shahar hokimi bilan axborot xizmati bir-birini tanimasa ham kerak, menimcha. Undan keyin shu masalani men hurmatli viloyat hokimining matbuot xizmati Zahiddin To'rayevga tashlab berdim. Zahiddin To'rayev buni shahar matbuot xizmatiga qayta tashladi. Ko'ringlar bu masalani. Yo'q mana. Bugun oktyabr oyi tugayapti. Matbuot xizmatlari agar mustaqil bo'lib, bu yerdagi mavjud vaziyatni xolis yetkazib bera olmasa, bu muammo yechilmaydi. Bu hamma biladi, hamma tushunadi. Biz jurnalistmiz. Biz tanqidni ko'rsatib bersak, lekin uni munosabat bo'lmasa, buning qanday jamiyatga foydasi bo'ladi? Mana pandemiya kuchaytirilgan paytda, hamma uyda qoldi. Hamma uyda qoldi. Televizorda jurnalistlar, shifokorlar bilan ichiga kirib yurdi. Hamma joyda. Lekin endi buni aytish noo'rinda, lekin jurnalistga ham e'tibor kerak-da. Mehr-saxovat boyagi nimasida, mehr-saxovat ko'krak nishonda bironta jurnalist eslanmadi, bilyapti. Xususiy telekanal bu mablag' topish kerak. MTRKni o'zini haliga nizomi bor, o'zini talablari bor, lekin xususiy kanal mablag' topaman deb buni masalan deylik, xalqni ma'naviyatini qanaqa qilib qo'ymas kerak. Mana hozir sevimlida bitta kanal beryapti. 4-5 ta xotini bor va hokazo va hokazo ochiq kiyinadi. Masalan, aka uni bemorlar nizomini so'rab, sen masalan mana bu nizomingda yo'q-ku, nimaga buni sen faoliyat ko'rsatyapsan desa bo'ladi. Uni rahbari kim bo'lishidan qat'iy nazar, u mablag' topishni xohlaydi. Lekin masalan deylik, xususiy kanal balkim pullik kanal qilib olsin. Agar shunaqa bu ijtimoiyligini hisobga olishimiz kerak. Umuman ommaviy axborot vositalariga ekspertlar yetishmaydi, tahlil yetishmaydi. Bizning vazifamiz hokimlik mutasaddilari va boshqa vazirlik idoralari, ularning hududiy boshqarmalarida mutaxassislarni sizlarga yuzlashtirib turishimiz kerak doim. Qochib yuradi bular hammasi. Qo'rqadimi? Qo'rqadi sizlar. Gaplashmaydi. Yo'q, televizorni ko'rsatmaydi, yo'q, gapirmay etmaydi, va hokazo, Lekin agar ular sizlar bilan muloqot qilib tursa, ulardagi ma'lumotni olib, uni gazetaga yoki boshqasiga bersa, hamma qiziqib o'qiydi buni.